Salomu alaykum, qo'shnijonlar, yaxshimisizlar? Boy otamiz chaqiribdi-ku. Boy otamiznikiga bormaymizmi? Boy otamiz chaqiribdilar. Assalomu alaykum, qo'shnijon. Siz boy otamizga issiqqina non olib oldingizmi? Ha, men o'zimni tarvuzimdan olib oldim. Boy otamni bir xushnud qilaychi. Yangi tarvuz chiquvdi. Bu xasis boy, qani xasis boy? Ha, qo'shnilar, meni ko'rmayapsizlarmi? Meni qo'limga qaranglar, nimani olib ketyapman boy otamizga. So'kinishimni ham tahlil qil degan. Nima olib ketyapsiz, boy otajon? Ko'rgininglarchi, boy otamizning yonlariga borganda ko'rasizlar biz nima olib ketayotganimizni. Boy otamizdan shunday sovg'alar olayki, sizlar bir og'izlaringni ochib hayron qolinglar. O, boy otajon, boy ota. Shunchalik sovg'angiz azizmi? Ha, shunday bo'ldi. Ne deysizlar, jonimlarim?